odatda sizni huquqbuzar sifatida e'tirof etib bayonnoma tuzishayotgan holda sizni huquqlaringizni nomigagina tushuntirishadi yoki umuman tushuntirishmaydi. Vaholanki aynan sizni huquqlaringizni to'g'ri tushuntirilmasligi sudni qarori bilan sizga nisbatan tuzilgan bayonnomani bekor bo'lishiga olib keladi. Kelinglar, bugungi kichik video darsimizda sizni 7 ta huquqingiz borligini va ularni kengroq va tafsilroq tushuntirib berishga harakat qilaman. Birinchisi, ish materiallari bilan tanishib chiqish huquqingiz bor. Ya'ni nima degani? Sizga nisbatan mabodo kadastr, ichki ishlar, sanepidstansiya, soliq, bojxona va umuman ma'muriy huquqbuzarlik bo'yicha bayonnoma tuzish huquqiga ega bo'lgan vakolatli shaxslar tomonidan bayonnoma tuzilayotganda sizga nisbatan kelib tushgan ariza, sizga nisbatan yig'ilgan hujjatlar, sizga nisbatan video dalillar barchasi bilan tanishish huquqiga egasiz. Nafaqat tanishish, balki siz ulardan nusxa so'rash yoki fotonusxa olishga haqqingiz bor. Ikkinchisi, sizni huquqlaringizni asoslaridan biri bu izohlar berish huquqingiz. Ya'ni siz bu huquqbuzarlikni buzmaganligingiz yoki ma'lum bir sabablar ostida huquqbuzar sodir etilganligini yoki umuman bu huquqbuzarlikni sizga noto'g'ri talqin qilinayotgan va noto'g'ri sizni huquqbuzar sifatida baholashayotganligi haqida tushunchalar berishga, nafaqat tushunchalar berishga, balki aynan sizga nisbatan tuzilayotgan bayonnomaga bularni kiritib qo'yishga, yozma ravishda kiritishga, tushuntirish shaklida kiritishga haqqingiz bor. Buning uchun siz bayonnomaga ilova qilaman 2 varaqda tushuntirish xati deysiz, alohida tushuntirish xati yozasizda, bayonnomaga ilova qilib qo'yasiz. Bu siz sud sizni izohlaringsiz ish materiallarini ko'rib chiqmaydi. Agar bayonnomaga yozilgan bo'lsa, u albatta ish hujjatlarida bo'lishi kerak. Uchinchisi, siz umuman dalil keltirish huquqingiz bor. Ya'ni rasmlar, videolar va sizga nisbatan yig'ilayotgan ish materiallariga mana shu dalillarni qo'shib qo'yilishlari haqida ariza qilishingiz yoki kiritishingiz mumkin. Siz va ma'mur sizga nisbatan aynan ma'muriy huquqbuzarlik bo'yicha bayonnoma tuzayotgan shaxs bu dalillarni ish hujjatlariga qo'shib qo'yishga majbur. Agar qo'shib qo'ymaydigan bo'lsa, u holda yana birinchi izohlar berish huquqiga qaytamizda tushuntirish xatiga yoki sizga nisbatan tuzilayotgan bayonnomani tagiga dalillar mavjud. Uni qabul qilingan yoki 2 nusxada video fleshga yoki bir nusxada DVD formatdagi dalillar yoki umuman hujjatlar nusxasi deb kiritib o'tishingiz ham mumkin. To'rtinchisi, ish jarayonida misol tariqasida sizga nisbatan qanaqadir huquqbuzarlik shakllantirilayotgan bo'lsa, siz mutaxassis chaqirishga iltimosnoma kiritishingiz mumkin. Joyiga borib, ishni joyida ko'rish to'g'risida yoki ish hujjatlarini, materiallarini joyida shakllantirish haqida iltimosnoma kiritishingiz kerak. Iltimosnomangizni qabul qilish yoki qabul qilmaslik albatta xodimni vakolatiga kiradi, lekin bu ham kelgusida sudda sizga foyda beruvchi holatlardan biriga aylanishi mumkin. Shundan so'ng siz 5-huquq va eng asosiy huquqlaringizdan biri. Siz ishingizda, ya'ni sizga nisbatan yig'ilayotgan ish materiallarida albatta o'zingizning huquqingizni himoya qila olmasligingiz va bu ishda advokat ishtirok etishi lozimligi haqida bayon qilishingiz va advokatni chaqirib uni ishtirok etishini talab qilish huquqiga egasiz. Agar bu huquqdan ham sizga asossiz ravishda rad qilingan yo sizga yo'q, bu huquqni sizga nisbatan qo'llamaymiz, yo guvohsiz, yo hali ko'rmaymiz deb aytiladigan bo'lsa, unda siz mana shu holatni o'zingizni videoga olgan holatda yoki boshqa bir yo'li bilan fiksatsiya qilgan holda kelgusida sudda taqdim qilishingiz mumkin. Bu ham sizni huquqingiz poymol bo'lganligini belgilaridan biri va sud qarori bilan sizga nisbatan yig'ilgan hujjatlar bekor bo'lishiga olib kelishi mumkin. 6-huquqingiz bu o'zingizni ona tilingizda so'zlash. Ona tilingizda so'zlash deganda misol uchun Qoraqalpoq millatiga mansub, rus millatiga mansub yoki boshqa millatga mansub, lekin zarur bo'lganligi uchun siz shu o'zbek tilini yoki sizga nisbatan tuzilayotgan bayonnoma tilini tushunmasangiz, siz nimada ayblanayotganligingizni bilmasligingiz mumkin. Bu esa asosan Miranda qonuniga xilof deb hisoblanadi va sizni nimada ayblashayotganligini bilishga, ish bilan tanishishga, ona tilingizda ko'rib chiqishga huquqingiz bor. Agar mabodo siz barcha yig'ilgan hujjatlar bilan tanishish jarayonida siz tushunmayotgan bo'lsangiz, albatta tarjimonni chaqirgan holda bu
nima haqida tuzilayotganligini so'rash huquqingiz ham bor. Bu ham aynan sizga nisbatan yig'ilgan ish hujjatlarini sud tomonidan bekor qilishiga asos bo'lib xizmat qiladi. Mana shu 6 ta huquqingizdan tashqari sizga nisbatan bayonnoma tuzayotgan shaxsning harakatlaridan yoki umuman sizga nisbatan tuzilgan ish materiallaridan norozi bo'lgan holda yuqori turuvchi tashkilotga yoki sudga shikoyat qilish huquqingiz bor. Bundan foydalangan holda siz o'z huquqlaringizni to'lig'icha himoya qilish imkoniyatingiz mavjud. Buni siz mana shu huquqlar men yuqorida sanagan 7 ta huquqdir. Har birini tagida bu huquqni to'lig'icha bajarilmasligi oqibatida sizga nisbatan yig'ilgan ish hujjatlarini bekor qilishga olib keladigan asoslar yotadi. Kanalimizga obuna bo'ling. Telegramda, YouTube'da, Instagramda, Threads'da, Facebook'da va TikTok'da bizni kuzatishni davom ettiring.